Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Assalomu alaykum bizni tomosha qilayotganlar. Assalomu alaykum Ruxsor telekanali muxlislari. Jonli ijrodagi qo'shiq ixlosmandlari va haqiqiy san'at shinavandalarining talab va istaklarini inobatga olgan holda hamkasbim Qahramon bilan yangi loyihaga qurildik. Demak, bugundan e'tiboran chidaganga chiqargan teleshousi xonadoningiz mehmoni bo'ladi azizlar. Qadrli teletomoshabinlar, demak, jonli ijrodagi qo'shiqlar bilan bizni xushnud etadigan bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni. Qahramon. Ya, aka, mana aytyapsizmi? Ko'rsatuvimiz qahramoni qahramon. Ha, mana aytyapsizmi axir? Sendan boshqa qahramonlar yo'qmi? Bu dunyoda qahramonlar juda ham ko'p. Masalan, qahramon to'xtasingiz. Ha, Mr. Qahramon. Albatta, adashmading uka. Demak, bugungi ko'rsatuvimizda jonli ijrodagi qo'shiqlar bilan siz azizlarni xushnud etadigan ko'rsatuvimiz qahramoni Qahramon To'xtasinov, ya'ni Mr. Qaha. Avvalambor ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Muxlislar bilan salomlashib olasiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Mana Ruxsor televiziyasining ijodkorlari hamda muxlislarimiz. Qahramon aka, yaxshi yetib keldingizmi? Kayfiyatlar qanday? Rahmat, zo'r kayfiyat. Bizda har doim yaxshi bo'lgan. Ayni paytda karantin qoidalariga amal qilib, uyda qoling amaliyotiga amal qilayotgan yurtdoshlarimizni xushnud etish maqsadida mana shu ko'rsatuvga qo'l urdik. Qanday fikrlar bu borada sizda? Fikrlar endi mana hozir izlanishlar, yaxshi-yaxshi qo'shiqlar olib kelganmiz. Xudo xolasi mana xalqimizga
taqdim etamiz degan niyatda turibmiz, xudo xolosa. Ustozimizning nomi aniq, chidaganga chiqargan. Nima uchun bir bunday nomlandi ekan deb hayratda bo'lmadingiz? Yo'q, endi bu chidaganga chiqargan degan bu so'zlar chidaganga deb har 3-4 ta ma'no bor-da bu yerda. Qanaqa ma'no o'sha? Qo'shiq ichida ham chidaganga chiqargan deydi. Albatta. Endi har xil ma'nolar bor, endi u tomonni o'zidan ulab ketaversa mana. Keling unda savol javoblarga o'tsak. Qahramon To'xtasinov, ya'ni Mr. Qaha o'zi qo'shiqchimi, san'atkormi, sportchimi? Endi san'atkor bilan sport desa bo'laveradi. San'at bilan sport yonmayveradi. Kulgu ustasi deb nomlasak ham bo'ladi. Kulgu ham ichida birgalikda ketaveradi shu kulgu. Bizda navbatdagi savolimiz, nima uchun aynan Mr. Qaha, adashmasam avvallari Qahramon To'xtasinov taxallusi bilan, ismi bilan ijod qilardingiz. Boshqa muxlislar uchun, shaxsan men uchun ham qiziq mana shu holat. Nima uchun Mr. Qaha? Endi bu Xon Taxto ko'rsatuvda Jahongir Bozjonov do'stimiz mana shu nomni qo'ygan. Shu bilan endi Mr. Qaha deb mana shu nom xalqimizda taqib ketgan shu Mr. Qaha. Demak, Jahongir Hozirjonov sabab bo'lgan. Albatta. Juda yaxshi, siz serqira ijodkorsiz. Buni juda yaxshi bilamiz. Sizni mana shu darajaga yetishingizga qaysi qo'shig'ingiz sababchi bo'lgan yoki nima turtki bo'lgan? Endi ustozlarning qo'shiqlaridan aytib-aytib xalqqa tanilib kelyapmiz. Mana endi o'zimiz ham yangi qo'shiqlar yaratishni boshladik. Xudo xolosa yana xalqimizga yetkazib beramiz degan umiddamiz. Necha yildan beri mana shu san'at sohasida ijod qilasiz? Endi qo'shiq aytish san'atni ijod qilish 2006 yildan beri ijod qilib kelamiz. 2006 qo'shiq aytishga o'tsak, 85 yildan beri qo'shiq aytib kelaman. Necha yosh bo'lasiz 85 yilda? 9-8 yoshda. Demak, yoshligingizdan. Albatta. Jonli ijrodagi qo'shiqlar. Faqat jonli ijroda. Hech yo'q, panagrama bo'lmaydi. Yo'q, panagrama bo'lmaydi bizda. Bundagina bo'lish chiqib nima qilmasin. Faqat jonli xalqimizga. E'tibor berdingizmi? Biz nimaga aynan tabiat qo'ynida rejalashtirdik tasvirga olish jarayonini? Yo'q, e'tibor bermayapman. Chunki biz sizni ijodingizga qiziqib chiqdik, to'ylarda ko'rdik, masalan, to'ylarga borganingizda har xil daraxtlarni ustiga chiqib qo'shiq aytdingiz. Mana biz sizga kerak bo'lsa daraxtimiz ham bor. O'shaning uchun tabiat qo'ynida rejalashtirdik. Tabiat qo'ynida zo'r bo'ladi, haqiqatdan xudo xolosa. Biz har doim Mr. Qahani boshdagi shlapasi bilan ko'rib, muxlislar ham o'rganib qolgan. Nima uchun bugun boshda shlapa ko'rinmaydi? Shlapam Toshkentda qolib ketdi. Endi nima qilamiz mana bu? Shunisi bilan qiziq edi. Keyin ko'rsatuvda ulardan shlyapa kiyib chiqamiz. Bugun muxlislarimizga qanday qo'shiq tayyorlab kelgansiz? Albatta, endi hozir ustozlar qo'shig'idan boshlaymiz. Tushlaringga kirmoq uchun ayt nima qilay degan ustozimning qo'shig'i bor. Ana shu qo'shiqdan boshlaymiz endi muxlislarimizga. Birgalikda tinglaymiz. Albatta. Ana marhamat. kirmoqchib ay nima qilay hayolingda yurmoqchib ay nima qilay aqdi tugal vaqti tugal yor bo'lmoqchib aqdi tugal vaqti tugal yor bo'lmoqchib menga qo'ling bermoqchib ay nima qilay tushlaringga kirmoqchi ay nima qilay katta yo'lni katta ekan muammolar bisyor ekan muhabbatning muhtalalari bu yo'lga men kirdimu chiqa olmadim bor ekan o'z safolari ham kafohlari hayolingda yurmoqchin ay nima qilay kuchlaringga kirmoqchin ay nima qilay
ham qaydadı. Yürek bicak kurup kaldım, malham qaydadı. İstemlerden kalıp kaldım, malham qaydadı. Güyünü yetsiz huzur çatsa, güydüydüler mi? Çalgıcı da yemez ayıp, nahar neydadı? Hayalinde yürümek için nima qilay? Hayalinde yürümek için nima qilay? Tushlaringa kirmek için nima qilay? Misol chog'lar biroqingda nima qilay? Erkin erkin oqsam deyman erkin suv bo'lib. Erkin erkin oqsam deyman erkin suv bo'lib. Bog'ingdagi ermoq uchun nima qilay? Bog'ingdagi ermoq uchun nima qilay? Kuchlaringga kirmoq uchun nima qilay? Gap bo'lishi mumkin emas. Qahramon aka, san'atingizga qoyil. Charchab qolmadingizmi? Rahmat, rahmat, charchamadik. Navbatdagi sizga savolimiz. Ayting-chi, bu yo'nalishda umuman san'at sohasida biror oliy o'quv yurtida tahsil olganmisiz? Yo, oliy yurtida tahsil olmaganmiz. Biz ustozlarimiz deb qo'llarda tahsil olganmiz. Ustozlarim endi mana xalqimiz biladi. Ustozim Muhammad Karim Soyibdi qo'llardan tahsil olganman. Demak, ustoz shogird ananasiga ko'ra mana shu ijod san'at yo'lida bir o'zingizni obro' e'tiboringizga, hurmatingizga sazovor bo'lgan. Albatta, ja ustoz qo'shlarni ja yetib olmasak ham, o'xshab olmasak ham qo'ldan kelgancha aytamiz. Bizdan nima yordam siz uchun? Bizga shu tordi olib kelgan stokamdan qo'ysak, ustoz qo'shlarni taytib beramiz. Bo'ldi, biz siz uchun barcha sharoitlarni yaratib beramiz. Sozandalarimiz kayfiyatlari yaxshimi? Demak, bugun muxlislarimiz uchun haqiqiy san'at shunavandalari uchun ajoyib qo'shiqlarni Qahramon To'xtasinov, ya'ni Mr. Qaha tomonidan siz uchun taqdim etamiz. Adashganlar yarim yo'lda sinadilar. Sigir
üstünü imgen tulpar ciran yemez. Sigir üstünü imgen tulpar ciran yemez. Tokçuk kısım kümelliğin harbileri. Yar hicranın tatligini yar biledi. Hicranın dilde derdi har biledi. Hicranın dilde derdi har biledi. Zerkadiga yetmez kişi zerger yemez. Zerkadiga yetme geller zerger yemez. O zerger yemez. O zerger yemez. Ijodingizga ko'z tegmasin. Ustozingiz qo'shiqlaridan ham tashqari masalan boshqa san'atkorlar qo'shig'iga ham qiziqamsiz? Keling, hozir aytib ko'ramiz. Qanday bo'lar ekan hozir birorta? Mana siz ustoz san'atkorlardan aytaylik, birorta o'zingizga ma'qul kelgan ijodkorsiz. Masalan, Botir Qodirov. Kim uchun Botir Qodirov? Men uchun. Batl tashkil qilamiz. Nima deysiz? Siz qaysi hozir ustoz qo'shiqlardan endi mayli yana bir ustozimiz bor, juda qadrdon Anka hanımız, şu Ahi Osmanlı Koca'dan bir misal eti veririm ben. Kelin hazırım bana şu yurda, batıl kılamız. Yani, kahraman, o zaman birler şu iki de kahramanlar, bir parçadan. Ana şu, siz Ustoz San'atkor Ahi Osmanlı, siz ise Botir Qodirov icrasından batıl bo'ladi bir misradan. Kim yutadi bunu? Bana teletomoshabinlarimiz o'zlari baho berishadi. Ey nigarım, minge sinsiz Alemde halavet yok Minin bahtım, irir sensin Özge bahtan saadet yok Kahraman, sizden işlemiz Kalbimni ateşke tuldurup mani Qaylarga ketding ey oq yulduz Harchand urinsam-da qo'llarim yetmas Joylarga ketding ey oq yulduz Ijodingizga qoyil-qoyil Qahramon aka Ya boshimiz o'tash yaxshi Tanbeh qilsa bularni Bu ham qahramon Qahramonlar bo'lsa birinchi yomon yo'q hammas azardi Yutqizib qo'yamizmi yoki Qo'shashim bilan qahramon ko'rganda hammasi jonib turadi qahramonlar deydi shu nomi bilan deydi qahramon. Yuragi bo'lmab turdi. Navbat. Navbat katta qahramonga. Navbat katta qahramonga o'zimga. Odam ulug' narxi yo'q, shog'i gado farqi yo'q. Mert kaşna bu köylüm namertler yakışım yok Hak çik hak kedde dur, barar cayın bidde dur Adam oluk narkı yok, şahı geda farkı yok Hak çik hak kedde dur, barar cayın bidde dur Sen pazarını, her dar yok pazarını Özünge sığmayı gitsen ziyaret kıl mazarını Adam uluk narkı yok, şahı geda farkı yok Hak çik hak kettedir, barar cayın bittedir Yotgan joyga mu odam ulug' narxi yo'q shohu gado farqi yo'q hoq kichik hoq kattadir borar joying bittadir
Yüreğimde dolsun kuşağın, mayda bolsun bıçağın. Kolin ayda dursa hem yerde dursun ayağın. Adam uluğ narkı yok, şahı gada farkı yok. Hak çek hak kettedir, barar cayın bittedir. Şahmardan söyler, şahmardan söyler. Sağlara baka diye, sağlara baka diye. Fakirlerin her yana, havlara baka diye, havlara baka diye. Say boyudan ağzını, saçını deraydı, kes saçını deraydı. Saçını derem her yana, şoşo deraydı, şoşo deraydı. Kursatımız öz nomi bilan chidaganga chiqargan. Albatta. Bir savollar bo'lsa, odatiy YouTube'dagi savollar bo'lsa, xafa bo'lish yo'q. Hozir mana o'zimiz ko'rib guvohi bo'ldik. Siz ham ko'pchilik muxlislar noodatiy uslubdagi ijodingiz bilan masalan mikrofonlarni otib, turli xil daraxtlarni yordan chiqasizmi? Umuman olganda biz o'zbek san'atida bunday usullarni ko'rmaganmiz. O'zi nima uchun mana shunday qilaqlar qilasiz? Endi bu hammaga qiziq bu. Shu san'at yurak qo'shqarlash bitan bilmish ichkaridan chiqadi bizda shu. Qandaydir shu odat bo'lib qolganda o'zim qiziqaman bilmayman. Hech to'y hashamlariga yurganingizda yoki boshqa tadbirlarda yurganingizda mana shu noodatiy kim uchundir juda ham bir chiroyli kim uchundir bu yoqmasligi mumkin chunki hamma insonni fe'li har xil. Muxlislardan mana shu hashamlarda yoki tadbirlarda yurganingizda ham mana shu qiliqingiz uchun dak kestgan vaqtingiz ham. Yo'q, shu shunga dak eshitmayapman. Demak, hamma joylarda yoqadi. Hammaga yaxshi kayfiyat kerak-ku, qovonsoq, nimalar kerak emas. O'shaning uchun odamni kayfiyat ko'tadan narsalarni qilaverish kerak-da. Hech shu mikrofonni u qo'ldan bu qo'lga o'ynatayotganingizda tushib ketib qolgan paytlar ham bo'lgan? Yo'q, tushib ketmagan. Hech qachon. Yo'q, yo'q, tushib ketmagan. Yo'q. İlahim bundakini ham tushib ketmasin. Tushgacha o'zim ham tushib ketaman deydi. Sana sizga qoyil emas, ilohimdasi bo'lib ketibsiz. Albatta. Nima qilamiz qahramon? Demak, mana shunday noodatiy qo'shiqlardan yana bitta eshitamiz. Albatta, ustoz qo'shiqni yana bitta aytib beramiz. Vodil qovasay 6 ariq yashlanir ishton, Farg'ona ko'zasan degan qo'shiqni yana bir qo'ldan kelgancha aytib beramiz. Mayli. Farg'onalik aziz yurtdoshlarimni
hem talablar gen bino, hem bunu bonuslara koyup, hani işte koşuda yetibiliriz. Farg'ona güzelsen, Farg'ona güzelsen. Bağdat kovasıp taşlar uzar yerdi yazama. Farg'ona güzelsen, Farg'ona güzelsen. Kurvet kovasıp taşlar uzar yerdi yazama. Farg'ona güzelsen, Farg'ona güzelsen. Chidaganga chiqargan ko'rsatuvni tomosha qilayotgan Ruxsor telekanalining ashaddiy muxlislariga ham bugungi ko'rsatuvimiz qahramon, ya'ni Mr. Qahani jonli ijrodagi ijodlari manzur bo'lyapti desam aslo adashmagan bo'laman. Albatta, qahramonimiz uchun tayyorlab qo'ygan maxsus savollarimiz ham bor. O'z-o'zidan ko'rsatuvimiz nomi
chidaganga chiqargan. Bilmadik endi qahramonimiz chiday olyaptimi yo'qmi, bu o'zlariga ayon. Bizni kuzatishda davom eting, ko'rsatuvimizni qiziqarli eng kulminatsion nuqtalari hali oldinda. Jon bersaydim gulmoqlaringga, boshim qo'yib jon bersaydim gulmoqlaringga. Jannat ekan quchoqlaring chiqib ketolmadi. Jannat ekan quchoqlaring chiqib ketolmadi. O'lgunimcha quchog'ingda qo'yningda qolsam, Xudo bilsin o'zgalarga gar nazar solsam, Xudo bilsin boshqalarga gar nazar solsam, Jannat ekan quchoqlaring chiqib ketolmadi, Jannat ekan quchoqlaring chiqib ketolmadi, Men bir dal divonaman balki donodan Yon ichraydi bag'rim meni qon Huzuringdan o'zga huzur yo'q menga jonon Huzuringdan o'zga huzur yo'q menga jonon Jannat ekan quchoqlaring chiqib ketolmadi Jannat ekan quchoqlaring chiqib ketolmadi Chiqib ketolmadi ay chiqib Yaraman aman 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 Yar meni küleyledi küleyledi Aa yar meni küleyledi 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 Gülle baksam kim geçti yaraman Bir mezakı bir arafte bir şarabe İçmezsem vay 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 Arahtan vay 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 Kulderden vay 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 İçmezsem ay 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 Sarhoşam ay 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 Arahtan ay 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 ay
telefon aşar, aşık gelgen men buldu. Uşa kız dedmiz canıdan, keçip gelgen men buldu. Uşa kız dedmiz canıdan, keçip gelgen men buldu. Ana ijod emas. Ana talant. Biz ham o'zimizni jilovlay olmay qoldik, to'g'risi. Shunchalik sho'x qo'shib bo'lganing sababli, to'g'rimi Muhammad aka? Albatta. O'ynab yubordik. Kayfiyatlar qanday o'zingizda? Kayfiyatlar zo'r, yaxshi, rahmat, rahmat. Sozandalarimiz-chi, charchab qolishlar yo'qmi? Jonli joyda solaveradi. 12 soat. Aytsa bir qo'shib. Siz tomoshabinlarni ham kayfiyati a'lo darajaga ko'tarildi deb o'ylaymiz. O'zimiz ko'rib turibmiz. Sahna ortidagi ijodkorlarimiz va bizni tomosha qilayotgan rejissyorlarimiz ham mazza qilib maroq. Yuzlariga tabassum. Albatta, albatta. Qaramo To'xtasinov cholg'u asboblarini ham maromiga keltirib chala oladi deyishyapti. Albatta. Taxminan necha turdagi cholg'u asboblarini chala olasiz? Endi bu yerda hozir ko'rsatsak bo'lmaydi. Bir 8 ta 9 ta cholg'u asbobini chalaveramiz. Masalan, doira, dovul, gitara, sintezator, yana sozlar. Hammasini cholaveramiz. Sozandalarimiz pand berib qolgan mahalda siz bemalol. Ha, o'zing cholib ketaveraman. Albatta, albatta. Siz nafaqat o'zbek xonandalarini, o'zbek san'atida, balki chet el qo'shiqlarini ham ijro etasiz. Maromiga keltirib, albatta, olasiz. Buni kincha qo'shlarda ham ijroamiz, albatta. Bizda hozir mana Qahramon To'xtasinov ilk ko'rsatuvimizni mehmoni bo'ladi deganimizda muxlislardan shunday savol tushganki, Qahramon To'xtasinovni biz ijodini hurmat qilamiz. Iltimos, Mr. Qaha kelganlarda aytsangiz, ana shu xincha qo'shiqlarni ham maromga keltirib ijro etadi deganlar. Bo'ldi, bo'ldi, qo'limizdan kelgancha birimizligimiz aytib beramiz. Qaysi qo'shiqda eshitamiz? Kamera, nota. Kamera? Kamera, nota qaysi tilda? Jatera deydi. Xincha kasal yaqinlashyapti. Dum. Sözlerini bilesin. Hayır, sözünü bilmez. Bir yerde bizge çay yok, kettik. Ne sana, ne cende, kamera, bela. Doğru yine gel. Oh,
gedilber ho geyi. Ve adilla ho gedilber ho geyi. Barbi, barbi. Tomoshabinlar, siz Ruxsor telekanalida chidaganga chiqargan ko'rsatuvning ilk sonini tomosha qilyapsiz. Bevosita ushbu ko'rsatuvni sahna ortidan hamkasbimiz Navroz Magriyev ham ko'rib turibdi. Marhamat Navroz Magriyev. Kayfiyatlar qanday mana bevosita sahna ortidan mana shu ko'rsatuvimizni ilk sonini tasvirga olish jarayonida o'zingiz ishtirok etyapsiz. Nima deya olasiz ko'rsatuv borasiz? Qomasida bilasizmi, chidaganga chiqargan ko'rsatuvi talablarga mos ravishda olinyapti. Chunki aksariyat mamlakatimizni san'atga oshiqda qalblari vodiyda ko'p. Shuning uchun vodiyimiz uchun juda ham mos ko'rsatuv bo'lyapti. Efir ortidan men maza qilib kuzatyapman. Mana shu tomoshabinlarimiz ham hozir maza qilib tomosha qilishyapti. Bir narsani bilamizki, Ruxsor telekanali yoz mavsumidan boshlab yangi loyihalarga qo'l urdi. Xususan Navruz Magripov ham teledasturlar orqali o'zini namoyish etishda davom etmoqda va yangi loyihalarni loyihalar ko'rsatuvlar taqdim etmoqda. Muxlislarimiz Navruz Magripovdan qanday ko'rsatuvlarni nima yangiliklar? Xo'sa, yangi ko'rsatuvlardan 3 karra 3 bor. Borishat ko'rsatuvi bor va men kimman ko'rsatuv va boshqa ko'plab loyihalar bor. Ularni ham xudo xohlasa birgalikda amalga oshiramiz. Albatta, ushbu loyihalar ham siz aziz muxlislarimiz uchun Ruxsor teleradio kanali ijodkorlari tomonidan taqdim etiladi. Endi esa ko'rsatuvni birgalikda tomosha qilamiz. Men esa tomosha qilishda davom etaman. Sizlarga omad. Rahmat. Xonalardan mo'ralar, kelsa ham gap o'ralar. Yuqor qozon qorasi, men qo'qonni bolasi. Men qo'qonni bolasi. Gohi tor, gohi yo'qdir, gohi bor. Hayot ham asli qumor. Hayot Jamshid narasi, men Qo'qonni balasi. Menga shu ham yetadi. Bir kuni bari o'tadi. Qolgan bo'lsa bitadi. U dunyoda chalasi, men Qo'qonni balasi. Bugun ko'ngil kardini, ko'rdim necha mardini. Aytgan bilan dardini, bitmas ko'ngil yarasi. Men Qo'qonni balasi. Qo'qonning balasi, men Qo'qonning balasi. Hozir sahna ortida bo'lib, rejissyorlarimiz bilan suhbat jarayonida be'tibor bo'lib qopman. Bilishim bo'yicha hozir daraxtlarga ham chiqib ketdingizmi? Albatta, daraxtlar nom kelganda uchamizdan uchar dedik-ku. Albatta. Men ham ko'zdan qochiribman. Buni qanday tushunish mumkin bu daraxtga chiqib ketish? Endi sportda panorama bo'lmaydi deydi. Sportda panorama bo'lmaydi. Bizda o'zimizda borda jo'rish nimasi? Ana shuning uchun hali aytdim yurak. Hech mana shunaqa daraxtlarni bir baland binolarni yonida qo'shiq aytganingizda mana shunday turklarni bajarayotganingizda yiqilib. Yiqilish bo'lmagan. Juda uzoq yillar shug'ullanganmiz. Demak, tajriba bor. Tajriba o'ta ham. Shu daraxtni ustiga chiqqaningiz ham sizga qandaydir energiya beradimi? Albatta, energiya o'zimda-da bari, o'shaning uchun daraxt chorladim men. Mana siz taklifimizga ko'ra qahramon do'stimiz bilan iltimos qildik, taklifimizga ko'ra yo'q demay, bizni ko'rsatuvimizga Yangi Qo'rg'ondan tashrif buyurdingiz. Lekin bilishimiz bo'yicha hech siz tele va radiolarda qo'shiqlaringizni ko'p ham namoyish qilavermaysiz. Nima uchun shunaqa? Endi mana bu reklamasi yaxshi odam ko'rish shart emas, radio va televizor. Asosiy endi san'atkordan maqsad televizorga chiqish, xalqqa tanilaman, to'yga yetsa, deb xalqqa tanilish. Bizda unaqa narsa yo'q. Biz o'sha to'ydan to'y yasaymiz. To'yda hamma narsani qoyil qilamiz, o'sha to'yda o'zidan to'y yasab chiqib ketaveramiz. Yana bir narsa, menimcha muxlislar uchun qiziq deb o'ylayman. Muxlislaringiz sizni ijodingizni juda ham yaxshi biladi, lekin ko'plar uchun qiziq Qahramon To'xtasinovning oilasi haqida ham bilgisi keladi, eshitgisi keladi. Oilasi haqida gapirib bersangiz. Endi oila haqida. Shu oila haqida gapirsak,
Sanatkorlar ailesinden misin? Evet, sanatkorlar ailesinden ben şimdi. Her zaman da dedem koşu koyup durardı. Kızık şu mu? Şu dedemizin ötken dizeken bulurardı. Kan da var da var. Başka sanatkar çıkma gerekiyor. Lakin benim kan da var. Ota kanı da var. Ülen gelmişsiniz? Elbette. Bir kız, bir oğlum var. Oğlası bana. Oğlayız ne yaşta? 17 yaşta. Oğlası bana. Kendisi ötüyor da birinci kız oku yaptı. Demek otasınızdan var ya. Elbette, elbette. Türetski tozlar bilen çoğun. Kahraman, ben sizge ettim ha. Kahraman toktasıydım, yolgan çeken dedim. Bana ispatı. Elbette, hazır amin oldum. Doğrusu, şanma geldi. Siz yolgan çekersiniz. Demek ki yolgançsız. İtibar verir kurduysun. Yok, yok. Hazır, ben sizde yolgan çekerek izge ispat kilitleri bir alemen. Hayran bakmamışsın mı? Yok, yok, yok. E'tibor beramiz azizler, Mr. Qaha yolg'onchi. Isbot bering marhamat. Siz ham diqqat bilan eshiting. Qaysidir telekanalda xonanda estradamiz yorqin yulduzlaridan biri Munisa Rizayeva bilan parallel ravishda qo'shiq ijro etgansiz va ana shu ko'rsatuvda Munisa Rizayevaga ham xushomad qilib qo'ydoqman. Xushomad qilgansiz. Siz bilan tanishsak bo'ladi degandek gaplar. Lekin o'g'lingiz mana 17 ga kirgan bo'lsa, u men aytayotgan ko'rsatuvga ko'pi bilan 1 yil yoki 2 yil bo'ldi. Qanday baholash mumkin buni? Endi bu o'sha davrani o'zida qandaydir vaziyatdan chiqish kerak. Men qiz bo'laman desa, men ham uylanganim yo'q deb o'sha nimadan vaziyatdan chiqish uchun. Demak, vaziyatdan chiqib ketish uchun to'q chiqarilgan gap. Lekin bunisi o'zimiz. Endi tushunarli bo'ldi. Albatta biz vodiy xalqi xususan Farg'ona viloyatining aholisi ham juda ham so'zga boy, hazilkash, albatta, albatta, ijodkorlar sanaladi. Demak, mana masalaga ham oydinlik kiritdik. Eshitgandim. Qaramon To'xtasinov oilasi, farzandlari bor. Ana shu ko'rsatuvdan keyin kinoyimiz bilan uyda qandaydir mojarolar bormi? Endi yo'q, yo'q, o'shaligi quloqing kar bo'lsin, ko'zing ko'r bo'lsin deydi. Bizda kinoyimiz ishi bo'lmaydi. Shu tomonlari zo'r, yaxshi. Haligi gastrol safarlarda bo'lib kemaga qolgan paytlaringizda bir yo'q yo'q bizda bunaqa rashk qilish nima bo'lmaydi, hamma yo'q yaxshi. San'at oilasi bo'lgandan keyin ishonadi deb ishonchdi. Suiiste'mol qilish holatlari ham bo'lib turmaydimi ish qilib? Yo'q yo'q, juda ko'p sinovdan o'tkazganmiz. Eski bola. Sen hangiler adı baradır? Adı başı ermanım, top olmazdan serbanım. Sen son umrum kervanı, silsiz gidip baradır. Sen son umrum kervanı, silsiz gidip baradır. Dostlar satıp aradır.
mahşarı tümde parladım, misal tamam çarladım. Mahşarı tümde parladım, misal tamam çarladım. Canın alıp muğanni kökke yıkı varmadım. Canın alıp muğanni kökke yıkı varmadım. Kökke yıkı varmadım, gözler sakı varmadım. Didem patı varmadım. Qadrli teletomoshabinlar, biz Qahramon To'xtasinovni ijodini juda yaxshi bilamiz. Hozir biz ushbu xonandamizga tek qo'yib bersak, ertalabgacha qo'shiq aytsa ham charchamaydi. To'g'rimi? Albatta. Kerak bo'lsa 24 soat aytishi mumkin. Lekin ming afsuslar bo'lsa, bizda vaqt chegaralangan. Shuning uchun ham biz hozir muxlislarimiz bilan xayrlashib olamiz. Ya'ni chidaganga chiqargan ko'rsatuvni ilk soni mana shu yerda o'z yakuniga yetadi va biz mana shu sahna markazida turib muxlislarimizga va'da beramizki, bundan keyingi ko'rsatuvlarimizda ham mana shunday jonli ijrodagi asl qo'shiqlarni siz muxlislarga armug'on etishga va'da beramiz. To'g'rimi Qahramon? Albatta, shu o'rinda sizga bitta savolim bor. Esingizda bo'lsa, ko'rsatuvimizning nomi chidaganga chiqargan. Savol sizga. Chidayapsizmi? Albatta, biz aytdim, hozir aytib o'tdik-ku, 24 soat chidab beramiz deb, 24 soat chidab beramiz. Albatta. Bunga shubhamiz yo'q. O'zi nomi bilan o'zi azar ekanda bu chidaganga chiqqan, chidasang deydi-ku, lekin davlaga chiqmagin, chiqsang 10 yosh kuni qo'ymagin deydi. Chiqsang chidagin. Chidagin, ha, chidagin. Chidaganga chiqqan deb. Albatta. Muxlislarimizga bugun guvohi bo'ldi. Qahramon To'xtasinov bir maromda hech qanday uzilishlarsiz jonli ijrodagi qo'shiqlarni maromiga keltirib qoyilmaqom tarzda ijro etdi. Albatta. Hozir sizga shunday imkoniyat beramiz, muxlislaringiz bilan xayrlashib olishingiz mumkin va go'zal va sho'x tarona ana shundan so'ng armog'on etiladi. Shundan so'ng bugungi ko'rsatuvimizning ilk sonini yakunlaymiz. Xayrlashib olish imkoni. Albatta, to'g'ri gaplar bo'ldi, to'g'ri so'zlar bo'ldi. Muxlislarimga ilohim xonadonlarda to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin. Biz san'atkorlar kabi xizmat qilish, barcha san'atkorlar hamma muxlislarimizga nasib qilsin ilohim. Yaxshi kunlar bo'lsin, xalqimizda yaxshi kunlar bo'lsin ilohim. Ko'rsatuv sizga yoqdimi? Albatta, yoqdi. Endi uncha-muncha mana qo'shiqlarda xatolik bo'lgan bo'lsa, ustozlar qo'shiqlarda ham ko'p aytdik. Ustozlarimiz ham kechirib qo'ysin, agar xatolar bo'lgan bo'lsa, qo'shiqlarda ayrim. Bu shunisi bilan qiziq, shunisi bilan muxlislarni lol qoldiradiki, albatta. Bu ko'rsatuvimizda hammasi jonli. Albatta, jonli. Shunday ekan, ustoz san'atkorlarimizda qolaversa, biz boshlovchilarda ham xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lishi mumkin. Sizlardan uzr so'raymiz bugun uchun. Albatta, kamchiliklardan uzr so'raymiz, xudo xohlasa, keyingisiga to'g'rilaymiz. Muxlislarimizni ko'rsatuvimiz yakunida ham bir xursand qilsak, go'zal sho'x tarona bilan bugungi ilk ko'rsatuvimizni mana shu marhamat. Sizlar uchun yosh xonanda Mister Qahqa. Marhamat. Marhamat azizlar. Thank you.
Söyleylik, aaa, sen yine var.